Sabzi, dada. Ko'timi uraman man, nima qilaman? Ana, nima? Uya bitta sabzi olib kelmaysiz, bacham. Lekin kaloshicha sabzi qo'yibsiz. Dada, Ha? Jo'ram uylanayotgan ekan. Hay, batar bo'lsin, yaxshi bo'libdi. Nima qilish kerak? Menga ham bitta qizcha gapiribdi. Siza tegaman, uylanasim deyapti. Nima degi, dada? Пошёл нахуй de. Haymi? San 30 agar uylanasan. Dada. Nima man tushunmaysiz? Nima man uylangim kelyapti, lekin siz tushunmaysiz. Ah, o'g'lingizman-ku, dada. Qachongacha yuribman? Yoshim 30 ga boryapti. Mani ham uylantiring, men ham odamlar o'xshab yashagim keladi xotinim bilan. Dada, sizda ham xotiningiz bor-ku. Menda ham xotinim bo'lgim keladi. Uylantiring mani, dada. Dada. Molni suv berdingizmi, bacham? Yo'q. Uyting bering, hozir men ham turaman. Ha. Yuzim kular, ko'zimda yosh.